بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ovazlarımız var yaptım endi. Ovazımız var yaptı mı? Hoş bulayım siz. Ho bismillah. Hakeli yapıyken. Canlı mülakat kılış rejimiz doğru var yaptıyken. O'sha qisqa savol javoblar qilmoqchi edik. Bo'ldi o'sha ko'ryapsizmi? Qisqa savol javoblar qilmoqchi edik. Ularni texnik tarafini hali to'la tushunib olmaganimga eplolmay qoldik. Shunga jonli muloqot qilishlikka va savol javoblar qilishlikka qasd qildim. Bugungi kun dolzarb mavzularidan qisqa savol-javoblar qilamiz. Kimda nima savol bo'lsa berishi mumkin. Salom bergan birodarlarimiz barchalariga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Namoz, tahorat, zakot, haj, umra ga tegishli ba'zi aqidaga tegishli masalalar, dolzarb mavzularga tegishli savol javoblarimizni inshaalloh robbil alamin davom ettiramiz. Xo'p, Muhammad Olimov degan birodarimiz assalomu alaykum, nimaga Allohni sen deymiz deyaptilar. Sen kalimasi yakka muhotobga ishlatilganligi uchun sen deb murojaat qilamiz. Siz kalimasi ko'pchilikka ishlatilganligi uchun Alloh subhanahu va taologa nisbatan siz demaymiz. Chunki Alloh taolo ko'pchilik emas, faqat yagona zot bo'lganligi uchun sen deb murojaat qilamiz. O'zbek tilining odobiga ko'ra bu. Lekin Qur'oni Karimda Alloh taolo biz kalimasini ishlatgan. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafidun. Albatta biz zikrni nozil qildik, uni o'zimiz muhofaza qilamiz deganda biz kalimasini ishlatgan. O'zi lug'atda har bitta millatning lug'atida siz, biz kalimalari ikki xil ma'noni ifoda qiladi. Birinchisi ko'plikni ifoda qiladi, ikkinchisi hurmatni, ta'zimni ifoda qiladi. Biz deganda Alloh subhanahu va taolo bu o'rinda ta'zim lug'atini iroda qilgan. Ya'ni biz deganda Qur'oni Karimda ko'pchilikni ya'ni qasd qilinmaydi, balki Alloh subhanahu va taolo o'zining ulug'ligiga munosib ko'plik sig'adagi bizni ishlatgan. Shuning uchun o'zbek tilida ham biz Alloh subhanahu va taologa nisbatan siz kalimasini ishlatishlikni o'shunaqa ko'pchilik ma'nosini ifoda qilib qolish ehtimoli borligi uchun ishlatmaymiz. Sen deymiz. Bu Allohni yakkalashlik ma'nosida ishlatiladi. Lutfullo Tursinov 5 profilidan assalomu alaykum ustoz. Ota-ona farzandlariga qay darajada adolatli bo'lishlari kerak? Ota-ona farzandlariga ya'ni adolatli bo'lishlik tenglik ma'nosini ifoda qilmaydi. Ya'ni katta o'g'liga beradigan narsani kichik o'g'liga ham berish kerak degan narsa bir xil miqdorda, bir xil rangda, bir xil ta'mda bo'lishligi talab qilinmaydi. E'tibor, munosabat, ya'ni to'ydirishlikka nisbatan adolat deyiladi. Katta o'g'lingiz qaysi miqdorga to'ysa, unga o'shani berish kerak. Kichik o'g'lingiz qaysi miqdorga to'ysa, o'shani berish kerak. Katta o'g'il qaysi razmerda kiyim kiysa, unga o'shani berish kerak. Kichik o'g'il qaysi razmerda kiyim kiysa, o'shani qilib berish kerak. Va undan tashqari qizlarga nisbatan biroz ya'ni latifroq, biroz
hurmat e'tibor ko'proq qilinish kerak. İslam adabıda ota ona ko'chadan sovg'a salom olib kelsa, sovg'a salomni birinchi bo'lib qizlardan berishni boshlash kerak. Mana shu ham adolat vazirlariga, adolat mezonlariga aloqador deydi ulamolarimiz. Mana shu tarzda farzandlariga adolatli munosabat qilish kerak. Bittasiga e'tiborni mutlaq ko'paytirib, ikkinchisiga sovuq munosabatda bo'lish adolatsizlik hisoblanadi. Bular bolalarning o'rtasidagi tarbiyani ham buzib qo'yish ehtimoli bor. Bunga e'tibor qilish kerak. Islombek 9898 TM profilidan assalomu alaykum ustoz. Biz chet elda ta'lim olamiz. Dunyoviy ilmni kofir odamdan o'rganish joizmi? Albatta joiz. Dunyo matolarida, dunyo manfaatlarida musulmonlar uchun foydali bo'lgan ilmlarni, madaniyatlarni olishlikdan hech kim qaytarmaydi. Hatto Nabiy sallallohu alayhi va sallam ham o'z zamonalarida kofirlarning madaniyatlari musulmonlar uchun manfaatli ko'ringan jihatlarda ulardan olganlar. Masalan, Xandaq g'azotida butun Ahzab deyiladi, jamoalar yig'ilib Madina Munavvaraga bostirib kelgan paytlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Fors madaniyatiga aloqador bo'lgan Xandaq qazishlik fikrini olganlar, bunga amal qilganlar, bu musulmonlar uchun foydali ekanligi uchun buni ya'ni boshqa millatning madaniyati, boshqa millatning strategiyasi bo'lsa-da olib foydalanganlar. Undan tashqari payg'ambar alayhissalotu vasallam Rum madaniyatidan uzukni olganlar. Muhr sifatida uzuk olib, uzuk bilan yozgan maktublariga o'sha uzukni muhr sifatida ishlatardilar. Makka-i Mukarramada hojatxonalar to'g'risida fikr bo'lmagan, Madina Munavvaraga kelganlaridan keyin bu joyda hojatxona madaniyatini boshqa millatlardan olib islom ummatiga tatbiq qilinishligiga ruxsat berganlar. Demak, musulmonlar bugungi kunda ilmiy madaniyatni xalq uchun foydali bo'lishligini fikr qilsa, kimdan qayerdan bo'lsa-da ilmni olishi, o'zlashtirishi, faqat da'vosi musulmonlarga foyda berish da'vosida bo'lishi kerak. O'rta asrlarda, o'rta asr deganda 9, 10, 11, 12, 13 asrlar. Renesans davri deyiladi, o'sish davri, uyg'onish davri. Mana shu uyg'onish davrining fundamenti musulmonlar tomonidan qo'yilgan. Baytul Hikma degan donishmandlar uyi bugungi kunda katta bir akademiya tashkil qilingan. O'sha akademiyada diniga, e'tiqodiga e'tibor qaratilmagan. Kim bo'lishdan qat'iy nazar qabul qilinavergan, ilmiy salohiyati birinchi o'rinda turgan, o'shani qabul qilib musulmonlarni manfaatlantirish uchun ularga imkoniyat berilgan. Masalan deylik, saroy o'sha Baytul Hikmada saroyga musulmonlarga manfaati yetishi mumkin bo'lgan tibbiy soha, faqat tibbiyotga tegishli sohani rektori, ya'ni boshqaruvchisi nasroniy odam bo'lgan Ibn Mosuvay degan odam. Ibn Mosuvayni aynan tibbiy sohalarga u kishi ma'mun mas'ul qilgan. Harun ar-Rashidni ham shaxsiy tabibi Sahnunmi degan odam bo'lgan, boshqa din vakillari. Ya'ni Baytul Hikmada shunday shart qo'yilgan. Har kim ilmiy bahs, mujodala, mubohasa qilishlikka haqqi bor. Faqat diniy e'tiqodini tiqishtirib, o'zining muqaddas kitobidan bir dalil keltirib, bir-biri bilan tortishmasin. O'rtada madaniy suratda bahs bo'lsin, moddalarning haqiqati to'g'risida ilmiy aniq mujodala, mubohasalar bo'lsin. Ma'mun hattoki bunaqa ishlarda saroyga ulamolarni chaqirib, bahs qildirib, ularni tomosha qilgan. Ya'ni jonli efirda, ya'ni o'sha davrni jonli efiri, ya'ni hammaning ko'z o'ngida ulamolar bahslashgan. Mana shu islom ummatining, ya'ni bütün dunyoni oyoqqa turg'izishiga sabab bo'lgan davr. Shu ilmiy ya'ni muhit. Bugun endi o'sha ilmiy muhit
Yevropaga uçup yetip kaldı. Yevropa uşa Renesans davrida tercüme kılıngan kitaplarını özlerge asas kılıp bugün Yevropa'nı kuruştu. Uşa tegide fundament Müslümanlar kıyan hizmetler yatadı. Ular hazır bugün özleriyen tan oladı. Lekin biz bugün toktap kaldık. Şunun için Müslüman ülkelerimiz, ülkelerimiz, opa singillerimiz, kayırda okuyatken bu işten kat'i nazar, ajdodlaringiz qilgan ishini davomchisi bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Kimdan bo'lishdan qat'i nazar ilmni olishimiz kerak. Biz e'tiqod halol harom masalasida ulamolarimizga, o'zimizning ulamolarimizni ustoz bo'lishimiz kerak. Ulardan ajrab qolmasligimiz kerak. Lekin manfaat yetkazishi mumkin bo'lgan dunyo ilmlari, kimiya, fizika, astronomiya, geologiya, geometriya, biologiya, zoologiya, bunaqa fanlar, aniq fanlar, manfaati kerak bo'lgan fanlar, tibbiyotga tegishli fanlar, bularning barchasini bugungi kunning ustalaridan olishimiz kerak. Olib, xalqqa manfaati yetadigan mutaxassislikni yetishtirib chiqarishimiz kerak. Xurshidga profilidan savol beryaptilar. Domla taloqdan keyin nikoh o'qisa bo'ladimi debdilar. Taloqdan keyin agar u taloq bir taloq bo'lsa, nikoh o'qisa bo'ladi. Ya'ni aslida bir taloq bo'lsa, taloq lafzi bilan aytilgan bo'lsa, uni bitta taloqqa sanab qo'yiladi. Er yaxshi gapirsa, taloqimdan qaytdim desa, nikohsiz yana bog'lanib qolaveradi. Taloq lafzi bilan bo'lsa. Lekin taloq lafzi bilan emas, u kinoya lafzi bilan, taloq niyati bilan taloq qilingan bo'lsa, unda boyin taloq bo'ladi, uni alohida nikohlanadi. 2 martagacha nikohlanadi, 3-chisidan keyin yo'l yo'q. 3-chi marta taloq qo'yilsa, endi ularni o'rtasini ajratiladi. Xotin boshqa erga tegadi, er boshqa ayol oladi. Keyinchalik taqdir taqozosi bilan haligi xotin ikkinchi eridan ajrab chiqib kelsa, bu ham keyin uni olmoqchi bo'lsa, ana unda halol bo'ladi. Avvalgi 3 ta taloq o'chadi. Lekin boshqa erga tegmasdan turib, 3 taloqni ustiga qaytadan nikoh qilib bo'lmaydi. "95 dildora" degan profildan go'shanga qo'yish mumkinmi? Go'shanga deganda kelinlar uchun alohida uyni burchagiga qo'yiladigan xilvatxonaga o'xshagan narsa bo'lsa, albatta joiz. Bu urfga ko'ra amal qilinadigan narsa, turli xil sirimlarsiz albatta go'shanga qilib kelinlar uchun alohida yasatishlik joiz. Doston style profilidan soch oldirganda yonini oqartirib olsa bo'lmaydimi? Oldindan rahmat debdilar. Soch oldirish, soqol qo'yish va inson o'ziga chiroyli ko'ring, ya'ni chiroyli aro berish masalalari boshqa din vakillariga taqlid qilinmaslik sharti bilan qolgan ishlarga ijozat bor. Ya'ni boshqa din, boshqa madaniyat ni taqlid qilmaslik kerak. Bizni o'zini islomimizni madaniyatiga amal qilish kerak va o'sha urf o'zingizni xalqingiz ichida ajrab boshqa bir joydan kelib qolganga o'xshab ko'chaga chiqqaningizda hamma sizga qarab, ya'ni g'alati qaraydigan vaziyatga tushmaslik kerak. Hazrat Ali radhiyallohu anhudan rivoyat bor. kun inda allohi xayron nas va kun inda nafsi sharron nas deganlar, ya'ni yaxshi odam bo'lmoqchi bo'lsang, Alloh nazdida yaxshi odam bo'lgin. Seni Alloh yaxshi desin. Odamlar yaxshi deyishlarga u nisbiy bo'ladi. Shunday ishlarni qilginki, Alloh seni haqiqatda yaxshi bandam desin. Yomon odam bo'lmoqchi bo'lsang, nafsing nazdida yomon bo'lgin. O'zingga hamma xohlagan narsangni qilib ketavermagin. Nafsing seni yomon ko'rsin. Ya'ni nafsing xohlaganini qilavermasang, nafsingni nazdida yomon bo'lasan. Bu yaxshi sifat, ya'ni. Lekin odamlar ichida rojulan minan nas deganlar, ya'ni shu odamlardan bittasi bo'lgin. Ajrab turmagin. Bitta qaraganda odamlarni ichida boshqacha ko'rinib olmagin. Bir xil shularning ichida yurgin degan ma'no.
Endi bu fiskqa fisq bosib ketgan xalqni ichida fosiqlikni ham qilib yur degan emas. Shariatga muvofiq bo'lgan ishlarda urfga amal qilish ma'nosida aytilyapti. Urf o'sha solih bo'lgan, shariatga zid bo'lmagan urflarga amal qilinadi. Sartaroshlik, soch olish, shunga o'xshagan narsalarda qazadan qaytarganlar payg'ambar alayhissalom qaza o'sha bir tomonda ko'p qoldirib, orqasi yo'llarida qirdirib oldirib tashlash yoki bir ozgina sochni qoldirib qolganini olib tashlash shunga o'xshagan narsalardan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam qaytarganlar. Boshqa oddiy bir diniy holat ko'rinmagan fosiqlarning ko'rinishi ifoda bo'lmaydigan soch, ya'ni oldirishlarga ijozat bor. Inshaalloh. Kimirov 5842 birovdan assalomu alaykum ustoz. Namozda zamsura o'rniga uzunroq suralardan 3 oyatdan bo'lib o'qish mujoizmi dedilar? Joiz. Eng kamida 3 oyat qisqa suralar, qisqa oyatlardan 3 oyat, uzun oyatlardan 1 oyat o'qilib zamsura qilish kerak. Eng kamida shu. Ko'pi ixtiyoriy imkoniyatga qarab o'qiyveradi. Ziyametov 92 profildan ustoz sunnatni dangasalik qilib bir-bir tark qilsa uning hukmi nima bo'ladi? Javob uchun rahmat aytdilar. Sunnatni dangasalik qilib tark qilsa qiyomat kunida odobsizlik bilan savolga tutilish ehtimoli bor. Sunnat o'zi 3 turga bo'linadi. Birinchi sunnati muakkadalar bor. Sunnati muakkadalar ta'kidlangan sunnatlarga bee'tibor bo'lmaslik kerak. Ta'kidlangan sunnatlar, masalan deydik, misvak ishlatish, tishni yuvib tozalab yurish misol uchun. Undan tashqari namozlardagi sunnatlar, ya'ni namozdan avval, bomdoddan oldin 2 rakat, peshindan oldin 4 rakat, keyin 2 rakat, shomdan keyin 2 rakat, xuftondan oldin 4 rakat, keyin 2 rakat, bular ta'kidlangan sunnatlar. Mana bunga o'xshagan sunnatlarni tark qilish, dangasalik qilish yaxshi emas. Ba'zi ulamolar bunga qiyomatda azoblanadigan degan tahdidlarni aytishgan. Lekin ba'zi boshqa sunnatlar bor, qilsa savob bo'ladi, qilmasa gunoh bo'lmaydi. Ularda biroz yengilroq bordir, lekin sunnat amallarini dangasalik qilgan odamni shayton keyin farz amallarga ham dangasalik qilishlikka undaydi. Sunnatlarga dangasalik qilishni orqasidan farzlarga dangasalik natijasi kelib chiqadi. Shuning uchun sunnatlarga mahkam mustahkam bo'lish kerak, farzlarni muhofaza qilish kerak shu orqali. Salimov 88 profildan assalomu alaykum. Qoraqa biz Yevropa davlatidamiz. Bu yerda azon aytilishi juda kam uchraladi. Biz alhamdulillah namoz o'qiymiz. Azon aytishimiz kerakmi yoki takbir bilan cheklansak bo'ladimi? Avvalo o'sha yon atrofingizda masjid bo'lsa, azon aytilish ehtimoli aniq bo'lsa, siz eshitmay qolsangiz ham azon aytilgan bo'lsa, endi ixtiyoriy bo'ladi. Aytsangiz yaxshi, aytmasangiz o'sha eshitilishi mumkin bo'lgan masjidning azoni kifoya qiladi. Takbir aytib o'qilaveradi. Lekin azon aytilmasligi ehtimoli ko'p bo'lsa, albatta azon aytishlik sunnat amal. Har bir farz namoz uchun azon aytib qo'ysangiz afzal bo'ladi. Keyin undan tashqari siz azon aytsangiz o'sha atrofda shayton qochadi. Barakot yog'iladi, azonning juda ko'p fazilatlari yuzaga chiqadi. Alloh taolo ibodatlaringizni qabul qilsin. Yevropada yurgan, musofirchilikda yurgan, namozini, ibodatini, tashvishini qilib yurgan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taoloning o'zi nusrat bersin, o'zi ko'makchi bo'lsin. Bu albatta musulmonlarni xursand qiladigan vaziyat. Ahmad Asqarov 99 profilidan
cenazeye namazıya geçirken adam kabristanın arkasından borsa buladı mı? Elbette buladı. Cenaze namazıya uygulmaya kalken adam kabristanın katlaşıp koysa inşallah bir kıyrat, acil alış müşerrah buladı. Ebu Hureyre radıyallahu anhudan rivayet kılınken hadis var. Bu şey dediler ki, kim cenazeye ilgesse ve kabristanına barıp kümülüşke ilgesse kıyrat acır aladı. Bir kıyrat degeni Uhud dağı dek yani. Degen de İbn Abbas radıyallahu anhuma Ebu Hureyre'ye hem getini hadis deyip yapara uğrasız mı degen de itiraz bildirgeler. Şimdi hadisini hakikatta Resulullah'tan eşitgelerini ispatlar bergen Ebu Hureyre radıyallahu anhu. Şimdi İbn Abbas aytadılar ki, oho, anca kıyratlarını utkazı varabınız degenler. Şimdi cenazaya katlaşış bir kıyrat, onu kumuşka katlaşış bir yana bir kıyrat. Cenazaya katlaş olmayan, kumuşka katlaşsa inşallah bu şey kıyrat. Uhud dağı dek acirge dahil boladı inşallah. Tohurjonov A degan profildan joy namozini uchini qayirib qo'yish bid'atmi deydilar. U da joy namoz o'zi bid'at. Yerda o'qilgan Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida yerga joy namoz solish odati bo'lmagan. Endi joy namozni qayirib qo'yish odatda o'sha xonadonda joy namozni bosib o'tmaslik uchun joy namoz turganligini, namoz o'qilgan joy ekanligini bildirish uchun qilinadi. Bunun zararı yok inşallah. İsmailov Baha 1984 profilden. Selamu aleyküm. Namazda Fatiha suresinden keyin okuladigen Zem suresi Kur'an'daki sureler ketmeketligi de okuluşu kerek mi rekatlarda dediler. Ketmeket okuluşu afzal. Lekin uşa kıska sureler arası da bitte sure okup, keyin bitte sure taşap, keyingi surenin okuşluk makruh. Kemi de ikide sure taşap okuş gerek. Bu mesela ketmeket okuşken afzal. Sen 5 dildara da geldi okuldan. Toyda kuyovlar kiygende guşenge koysa buradın. Ben düşünmeyip ben bunu. Guşenge ne mi degeni? Adatta guşenge degende kızlarını kelinler üçün Allah'a da bir cayge üyü bir burçegege parda tartıp kelin uşatta oturadı. Uşanı guşenge değildi. Onun zararı yok. Kuyov kiygende kanaka guşenge koyuladı. Onu düşünmedim ya. Şefaat Bek Arziyev 2019 profilden. Assalamu aleyküm ustaz. Şüde namaz okuş nimeni anglatadi? Dediler. Şüde namaz okuş, şüde namaz okuyanını anglatadi. Bir manada yakşilik. Bunu hiç kimse etmezlik gerek. Tüş meselesi, tüşünü kurgenden keyin turgan odam. Tuş yaxshilikka dalolat qiladi. Yani namoz o'qidi, hajga borgandek bo'ldi, uchdi, suv ichdi, mana shunga o'xshagan chiroyli ahli ilmlarni ko'rdi, shunga o'xshagan yaxshi hodisalarni ko'rgan bo'lsa, turadi, Allohga hamd aytadi. Imkon bo'lsa tahorat yangilab, 2 rakat namoz o'qib, ya'ni nafl namoz o'qish makruh bo'lmagan o'rinlarda. Tahajjudga turdi misol uchun, namoz o'qib Allohga duo qiladi, hech kimga aytmaydi. Agar yomon tush ko'rib qolsa ham shu, yomon tush ko'rib qolsa o'rnidan turadi. Allohumma inni a'udu bika min sharri ma ra'aytu deydi. Ya'ni Allohim, ko'rgan tushimning yomonligidan seni panohingni so'rayman deydi. Chap tarafiga qaraydi. Hozir profilda chap tarafimmi shu? Bu o'ng qo'lim. Ha, teskari turib ketgan. Bu o'ng qo'lim, bu chap yelkam. Chap yelkasiga qarab 3 marta tuflaydi.
Şu bilen bu tuşunu hem hiç kimge aitmeydi. Tuş inşallah mu'minge nispeten baş ağırat namaz okuyan halatını kuruşluk elbette yakşilik afzal işlerden. Amelleri kabul buluyet kendine işare kılab deydi bazı olamalar. İnşallah yakşilik ki şimdi devam etiş gerek. Kosmos Breeze burada gen profillerine. Selamun aleyküm domla. Cünüp halde usul kılmasından avukatlanış ve kuruşuş mümkün mü dediler. Cünüp halde avukatlanış makruh. Başkalar bilen kuruşuş hem makruh. Ne kılış gerek? Çömülüşke vakti bulmayı kalsa bet kolunu yuyup ağzıge gargara kılıp su aladı. Burnu açıkıdık su alıp betini yuyup kollarını yuyup çıkıp sonra açsa kuruşsa bol uğradı. Salahuddin 13 profilden yotken halde mavize yok ki Kur'an eşitse boladı mı? Elbette boladı. Allah subhanahu wa ta'ala zikir kılıvçilerini, maktagen ayetlerini biridi. Bu şey tik turgan halları da. Ellezine yevkurunallaha qiyama ve ku'uda ve ala cunubihim digan. Tik turgan halları da, oturgan halları da, yon boşlagan halları da Allah'ını zikir kıladılar digan. Uzige zikir kılış, yon boşlagan halde. Caiz bugendik, maktavge sözü var bugendik. Yotken halde başka kıraatlarını, yok ki zikirlerini, yok ki amr-ı mağruflarını iştiş. Caiz bol ed elbette. İmanı 0626 profilden Assalamu aleykum Xitoydan kelgan virus haqida aytib o'ting. Chet eldagi musofirlar anchagina vahimaga tushib qolgan deyaptilar. Bu haqida gapirib o'tdik. Virus o'sha vaboga aloqador narsalar arab tilida ta'um deyiladi. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan hadis sharif bor. Abdulloh ibn Mas'ud yo'q. Abdurrahman ibn Af radiyallahu anhumadan, anhudan ve başka sahabelerden hem rivayetler var, sahih rivayetler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem veba tarqagan şaharga kirmeslik, veba tarqagan şahardan kaçıp çıkmeslikini aytganlar. Şunun için o Xitoyda bu şunaqangi virus yuqtirgan ihtimali bor musulmonlar. Bekinikçe Özbekistan'a kayıtıp yok ki başka memleketke ötüp gitmesliği gerek. Çünkü özüdeki virüsünü tarqatıp taşıp adamlarına halaket yetkazışı mümkün. Halid ibn Velid radıyallahu anhu cüde meşgul komandan bu geller. Lekin bu kişi uşa Şam ülkeleri de bir cayda turgelleri de vaba tarqaydı. Uşa vaba tarqaganligi neticesi de çıkıp gitmeyesin mi degen de bir şeyim şu gibi neyte baytabiler ki yok deydiler. Ben deydiler Peygamber aleyhisselamdan eşitken ben deyip uşa vaba tarqagan şaharda kalıp uşa vabanın tasarıdan halakatı uçuraydılar. Şehit buladılar. Vaba elbette bu hatarlık. Bu hakkında alakta sohbetlerden kıldık. Vaba tarqashligi oddiy xalqlarga nisbatan bu og'ir vaziyat. Bunu davlatlar boshqotiryapti albatta. Har bir kelgan, chetdan kelgan musofirlarni karantin vaziyatida ushlash kerak. Ular ham bunga rozi bo'lish kerak. Bu jiddiy masala, butun umumbashariy masala. Umumbashariy masalalarda inson o'zini manfaatini o'ylab boshqalarni xatarga solishligi to'g'ri emas. Shuning uchun davlatlarni bu borada ko'radigan choralariga bo'ysunsak yaxshi bo'ladi. Guli Hoshimova bir profildan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Er mahrini bermasa nima bo'ladi? Mahrini bermagan bo'ladi. Undan talab qilish kerak. Mahrini bersin. Er mahrini bermaslik niyatida yursa, ba'zi ulamolar buni o'sha yashirin zino qilib yurganlik gunohini oladi degan. Erlar
ayolini mahrini to'lab qo'yish kerak. Ayol ojizla bechora u o'zini haqqini talab qila olmaydi deb to nikohlovaguncha mahrini gapirib, nikohlagandan keyin mahrini imkoniyati bo'la turib bermay yurishligi joiz emas. Imkoniyati bo'lmasa to'g'ri tushuntiriladi. Imkoniyati yo'q, sekin-sekin qilib beradi, uni to'g'ri tushuntirsa bo'ladi. Lekin imkoniyati bo'la turib bermasligi yaxshi emas. Bismillah. Chap qo'lda ichmayapman, o'ng qo'lda ichyapman. Yana buni ba'zilar noto'g'ri talqin qilishmasin. Ekran teskari ko'rsatyapti menimcha. Jalilov 095 profildan. Assalomu alaykum ustoz. Yosh oila qurganlar bosh taraflari qiblaga bo'lmasligi kerakmi? Debdilar. Yosh oila qurganlar boshqacha bir savol berishgandi oldin. Yosh oila, yangi oila qurganlar boshlari qaysi tomonda bo'lish kerak, yuzlari qaysi tomonda bo'lish, qiblada bo'lish kerakmi, sharqda bo'lish kerakmi, g'arbda bo'lish kerakmi degan savol. Bunga eng chiroyli javob yosh oila bir-biriga qarab yotish kerak. Shu. Oyog'i qiblaga bo'lmasa bo'ldi. Bosh qayoqda bo'lishdan qat'i nazar bir-biriga qarab yotsin. Abdulaziz Diyorbek ofitsial. Assalomu alaykum ustoz. Namozda attahiyot duosini o'qiyotganda ko'rsatkich barmoqni ko'tarish bizning Hanafi mazhabda bormi debdilar? Bor. Bizning Hanafi mazhabda bor. Abu Hanifa rahimahulloh qilganliklari, ya'ni ishora sabbobi qilganliklari, Imom Muhammad ishora sabbobi qilganliklari to'g'risida bor va bular hadislarga suyanib buni olishgan. Feruza Habubulla yig'ina degan profildan. Saddam Husayn Qardoviy. Qardoviymikin, Qazzofini aytyapsizmikin? Saddam Husayn bilan Qardoviyni ikkalasi bir-biriga o'xshamaydi lekin. Saddam Husayn Iroq podshohlaridan biri bo'lgan. O'z davrida prezident, podshoh, amiri bo'lgan. Sunniy bo'lgan, ya'ni ahli sunna val jamoani rahbarlaridan, ya'ni ahli sunna rahbarlaridan emas, o'zini ahli sunnaman degan odamlardan bo'lgan. Lekin zolimligi haqida ko'pchilik e'tirof qiladi. Ya'ni unga muxolif bo'lganlarga qarshi juda katta qattiq qo'llik qilgan. Amerikani ba'zi o'yin xiyla makrlariga aldanganligi to'g'risida tarixiy faktlar bor, lekin musulmon inson bo'lgan, xotimasi inshaalloh yaxshi bo'lib ketdi. Kalima shahodat qaytarib dunyodan o'tganligi to'g'risida ochiq-oydin ya'ni roliklari bor, ya'ni bu rofizalar uni qurbonlik bayrami kuni osishdi. Inshaalloh oxiri xotimasi yaxshilik bilan bo'ldi. Qazzofini ham so'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Qazzofi ham o'sha Libiyani amiri bo'lgan, podshohi bo'lgan, xalqiga juda ko'p yengilliklar, juda yaxshi ishlarni qilgan. Lekin aqida e'tiqodi u biroz Qur'oniy sunnat inkorchilarining ta'siriga tushganligi to'g'risida xabarlar bor. Lekin uni ham Yevropa ag'dardi. Bu yerda katta o'yinlar, islomni islom bilan yo'qotish proyekti bor. O'sha proyektlarning biri bilan dunyodan ketdi. Biz nima deymiz? Musulmon deb aytamiz, bilamiz. Taqsirotini Alloh taolo afu qilsin deymiz. Oxiratida
Allah bilen yani hesap kitabı özde kötürüp ketti. Allah Teala hesap kitabını kıladı. Yengil kısım biz özümüzün hesap kitabımızını taşmışı da buluşumuz gerek. Süleyman Kul degen profildan Assalamu aleykum Seyfullah Nasır domla haklara da aytib berin. Bu kişi fakih mi yok ki muhaddis alim mi? Allah razı olsun dediler. Seyfullah Nasır biraderimiz bu kişi Nasırhan Ture namı bilen meşgur Türkistan Azatligi yolu da cüde katta oyevi rehberlerden bugün kadımda Rus baskınıya karşı hem fikri hem cihat yurdu mücadele kigen zatlarının nebirelerinden kısaplanadı. Bunların ecdatları seyyidlerden Nebi Aleyhisselatü Vesselam gibi aradı. Bu kişi aileleri hem eki uke karındaş uruk ekserleri ilimge uzunu bahşede kigen insanlar. Seyfullah Nasır Hafizahullah beni bileşimce hadis ilmi bu için mutakassis. Medine-i Munavvara'da camiyeni bitirgenler. Bugün gününde hem şu joydalar. Ümit kılamız Özbekistan'a kayıtıp gelişlerini, bu joyda Müslümanların manfaatlandırışlarını tilab kolamız. Mezhabını tan olgen, akideleri sağlam, fitnelerini daim korulaydigen, fitne tarikat edigen adamlarga karşı fikirde bugün nadir mutahassislerden. Bu kişinin fikirleri, bu kişinin yani fikr arası da ham mutahassislikleri ancak ilgar. Elbette onlardan faydalanış gerek. Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'de siyasi basın aslında böyle durup mezhep meselesi, akide meseleleri de mutedil özünü üçlep tura aladigen nadir ulamalardan. Çünkü o basın, siyasi yani basın aslında ancak üç adamlar fikirleri özgürlük etken. Mesela deyilik yakında bana Yusuf Davran degeni, bu şey Medine-i Münevvere'ni camiyelerini bitirip kelip kaldım. Buradan çıkıp gitgenden ki tamamıyla Uşa Mekke-i Mükerreme Medine-i Münevvere'nin siyasi basımını kollab kuvvetlavcı fikirler bilen Maturidi Aş'arilerine adaşkenge çıkarıp yürüptü. Kliyatken faaliyeti tamamıyla fitneden ibaret olup kaldı. Hayırda fitne bulsa şu fitneni kozga yürüptü. Adamlarını özüge mahliya kılıp, uşa kalbide batılıge mayilligi bugen, batılıge aşıklıge bugen adamlar boladı uzu halklarının içi de. Mesela bizi Toshkentda mana şuna kengi dünyanın hemen cahide var mı? Yani bunga okşagen düşünçede adamlar, mesela Keşen'de boladı, mana Miraz'ga okşagen. Ya ki uşa her türlü işlerini kılıp yürüdüken adamlar bular. Uzu uçun hakikat mana şu joyda bo'lsa ergashaman demaydi. Hakikat man xohlagan joyda bo'lish kerak, falon joyda bo'lish kerak, o'sha joyga men ergashaman. Boshqa ergashmaganlar xato deydi. O'shunaqalarini yig'ib olib yuribdi Yusuf Davron degan. İslam ummatini birlashtirish maqsadi yo'q bularni. Hamma bizga birlash kerak deydi. Shuning uchun katta-katta ulamolarni adashganga chiqarishlikdan tortmaymiz. Sayfulloh Nosir Hafizohulloh undaylardan emas. Alloh umrini ziyoda qilsin, İslam ummatiga manfaatli qilsin. Kabilov 97.03 Assalamu aleykum ustoz. Banka foizga pul qo'yilsa, qo'yish riboga kiradimi dedilar. Buni har doim so'rashyapti. Albatta kiradi.
pulga pul olish ribo joiz emas musulmon odam uchun. Abdumatin 9 profildan ustoz Rossiyada o'qiyman. Kursdoshlarimni, guruhdoshlarimni darslarini pulga qilib berishim joizmi? Joiz emas. Bunday ishlar xiyonat hisoblanadi. Islomda xiyonatga yo'l yo'q. Skromni malchik profilidan futbol o'ynash joyi mumkinmi deyaptilar. Albatta mumkin. Faqat kalta ishton kiyib olibmas, ya'ni tizzalarini ochib olib, yarim yalang'och bo'libmas, ya'ni avrat joylarini berkitib o'ynash joiz. Futbol o'ynaganda pul tikmaslik kerak. Qimor shartlariga ya'ni shart qo'yib o'ynasham harom. Oddiy inson o'zini sog'lig'i uchun futbol o'ynashligi joiz. Buniyodbek Norbutayev degan profildan saroy mullalari kim domla deyaptilar. Sizga nima keragi bor uni? Siz Qur'onni o'qib tugatdingizmi? Hadislarni o'rgandingizmi? Halol harom masalasida siz yetarli ma'lumotlarga ega bo'ldingizmi? Saroy mullasi degan istilohni bugun asosan din dushmanlari ko'p ishlatyapti. Sababi shunaqa gaplar bilan asl ulamolarni obro'sizlantirishga harakat qilishyapti. Gapini eshitma, falonchini saroy mullasi degan o'yinni o'ynashyapti. O'shalardan biri sifatida bu joyda siz o'zingizni diningizga manfaatli bo'lgan gapni so'rasangiz foydali bo'ladi. Na diningizga, na oxiratingizga, na dunyoyingizga foydasi bo'lmagan gap bilan o'zingizga zarar kiritasiz. Omatbek 77-70 kredit haqida gapiring. Nimaga gapiraman kredit haqida? Kredit nima deb gapirayin? Ya'ni nimasini gapirib berayin? Kredit bu Yevropa ajnabiy tildan kirib kelgan qarz degani. Qarz. Bo'ldimi? Yo, yana bir narsa aytib beraymi kredit haqida? Oybek KHG degan profildan masalan 50 million dollar ya 50 ming dollarlik uyni narxini o'zi rozi bo'lib 55 ming to'lab 3 yil ichida bo'lib to'lasa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Inna fi zaman hissatun minas saman degan qoida bor. Zamonda narxni haqqi bor degan. Ya'ni naqdga 50 minglik narsani nasiyaga 55 mingga sotishlik joiz. Faqat vaqt cho'zilib ketsa yana qo'shib berasan deyilmaydi. Vaqtni aniq belgilanadi, narxni aniq belgilanadi. O'sha asosli joiz. Jilqumbay o'zbeki degan profildan ustoz turkiyalik xolis
Abu Hanzala nomli nima bu? Qochib ketyapti-yu. Nima dedilar? Abu Hanzala nomi bilan salafiy tushunchalik bir bola bor. U kishini menimcha qamashdi Turkiyada. Hozir uni o'rniga Abu kim? Abu Xorizmi degan bir bola gapirayotibdi. Salafiy tushunchadagi odamlar, aqida e'tiqod tushunchalari salafiy, ularni tinglamaslikni tavsiya qilaman. Oybek Sayfi degan birodarimiz pirga qo'l berish haqida aytib bersin iltimos debdilar. Pirga qo'l berish o'zi ustozga borish degani aslida. Qadimda pirga qo'l berish deb nomlangan, hozirgi kunda ustozni oldiga borib, ustozdan dars olish deyiladi. Fiqhdan o'rgansa, fiqhdan dars olyapti. Qur'ondan o'rgansa, Qur'ondan dars olyapti. Hadisdan o'rgansa, hadisdan dars olyapti. O'sha ustozini mahkam ushlagan. Ruhiy tarbiyadan dars olsa, ruhiy tarbiyadan dars olyapti. O'sha ustozni aytganini qilgan deyiladi. Assalomu alaykum ustoz, Hamidulloh Ahmedov degan profildan. Savolim shuki, men 22 yosh uylanganman, ishlagan pulimni hammasi ota-onamniki bo'ladimi yoki undan o'zim uchun ihson qilsam bo'ladi debdilar. 12 yoshdan keyin inson balog'atga yetadi, o'g'il bola. Qizlar 9 yoshdan keyin balog'atga yetadi. Ular mulk egasi bo'lish haqqiga ega. O'zlari ishlagan, o'zlari ishlab topgan pulga o'zlari haqli bo'lishadi. Albatta, pullarini yig'ib, zakotga yetsa, zakot berishadi. Ihson qilishga haqlari bo'ladi. Shu bilan birga ota-onalariga sarflagan pullari ham ihson deyiladi. Gayratjon 211 profildan Domla Yusuf Davron nimani xohlayapti bu masalalarda deyaptilar. O'zi nimani xohlayotganini ularni fikriy tushunchasi dunyo qarashida deyarli hamma adashib yurgan degan tushuncha singib qolgan ularni fikriga, dunyo qarashiga, o'qish ta'limoti sistemasi shunaqa. O'qib chiqdi, o'rgandi, tashqariga chiqadi-da qarasa hamma adashib yuribdi. Endi bularni men to'g'ri yo'lga solaman degan niyati bor. Lekin o'qigan ilmlari bir yoqlama ekanligi, fikrlar bir tomondan unga sug'orilganligi uchun asosan katta-katta ulamolarni adashganga chiqarish bilan mashg'ul bo'lyapti. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarni aqliga ergashadigan qilib ko'rsatyapti. Kofir demadi-yu deyapti ba'zilar. Bu kofir deyishlikning birinchi pog'onasi bu. Ash'ariy Maturidiylar agar
faqat aqliga suyanadi, naqliga emas degan gap Maturidiy ash'ariylarni kufrga nisbat berishning boshlang'ich pog'onasi bu. Aqliga ergashib naqlni inkor qilgan odam natijada kofir bo'ladi, ya'ni Mu'tazilalarni ba'zi ulamolar mana shunga o'xshagan usullariga ko'ra kufrga chiqarishgan. Masalan, qabr azobini inkor qiladi Mu'tazilalar. Ular aqliga suyanib inkor qiladi. Aqliga suyanib Mu'tazilalar aytadiki, o'lgan odam og'riqni sezmaydi. Shu bizni aqlimizga ko'ra qabrda yotgan odam ham azob ko'rmaydi demak deydi. Bizni Maturidiy ash'arilar aytadiki, qabr azobiga o'xshagan masalalar aql bilan o'lchanmaydi. Bunga o'xshagan masalalarda sam'iyot, ya'ni rivoyatlar sahih sanatga suyantiriladi. Sahih sanat agar mutawatir darajada bo'lsa, ular yaqinni ifoda qiladi va bu yaqinni ifoda qilish qabr azobini haq ekanligini iymonini vojib qiladi. Ya'ni qabr azobi to'g'risidagi rivoyatlar rivoyat jihatidan ohod bo'lsa-da, ma'no jihatidan mutawatir ekanligi isbotlangan Maturidiylar, ya'ni biz qabr azobini haq ekanligini aqliga ko'ra emas, naqliga ko'ra isbotlaymiz. Lekin Yusuf Davron matnlarni o'qib, matnlar orqali atrofidagi odamlar tushunmaydigan lug'atlar, ular farqiga bormaydigan, ajrata olmaydigan, analiz qila olmaydigan masalalarni o'rtaga tashlab, tarjima va xulosalarda ularni aldayapti. Tashqarida turgan odamlar oyat aytyapti-yu, ma'nosini, kitobini varag'igacha aytib beryapti-yu degan, ya'ni apriori deydi buni. Kant nazariyasida, falsafada shunaqa nazariya bor. Apriori qilyapti. Apriori degani shu Yusuf Davron nimani aytsa, qonuniy asosda haq deb ishonib olish boshidan. Tekshirib ko'rish, analiz qilish, to'xta, bu gapni haqiqatmi yo'qmi ekanligini yaxshilab tekshirib ko'ray degan xulosa yo'q. Varag'ini aytadi, falonchining nomini aytadi, matnini keltiradi arabiy, o'zbekcha ma'no aytayotganda uni taftish qila olmaydigan odamlarni tuzoqqa tushiradi. Xuddi shu ishni qilyapti. O'sha ish orqali ahli sunna val jamoaning buyuk imomlarini adashganga chiqaryapti. Hozir adashganga chiqarib turibdi. Keyingi etaplarda mana shu adashganlikni oqibatida kofirga ham chiqarishlikka qadam tashlayapti. Bir darsini ko'rib qoldim. Maturidiylar va ash'ariylar kitob va sunnatni otishlikda, orqaga otishlikda yahudiylar bilan bir xil deyapti. Ash'ariy Maturidiylarni yahudiylarga adashgan, e'tiqodi, iymoni kufrga ketgan jamoaga teng deb ko'rishlik, ikkalasi bir deyishlik. Ularni kufrda ayblash bilan bir xil. Bu xatarli ish bu. Yusuf Davronlar aynan shu ishni qilishyapti. Unga tushuntirsak, qabul qilmayapti. Atrofidagi odamlardan hali biror dona ko'rganim yo'q. Ya'ni ilmiy asosda shu mavzularni tushunadigan odamni mavzuni tushunmagani uchun xohlagan gapi bilan ularni aldab yotibdi. Alloh subhanahu va taolo o'zi insob bersin, ularga ham ummatning birligi, birdamligi uchun xizmat qilishlik imtiyozini nasib qilsin. Bo'lmasa qilayotgan ishlari faqat ixtilof, faqat musulmonlar orasiga turli adovat, turli bir noqulaylikni solishdan boshqa ish qilishmayapti. Birodarlar, shu joyda suhbatimizni yakunlaymiz. Savollar ko'payib ketganligi oqibatida o'qib bo'lmayapti. Orqa-orqa bo'lib chiqib ketib qolyapti. Menimcha bugungi suhbatimiz shu joyda yakunlaymiz. Ajratgan vaqtingizlarga Alloh subhanahu va taolo ajr mukofotlar bersin. Manfaatli bo'lgan suhbatimizdagi manfaat jihatlari Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi bilan, xato nuqsonlar o'zimizni nafsimizdan, uning uchun Alloh subhanahu va taologa istig'for aytamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد و
وانتشت روحي.